Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Ramosga asosiy da'vogar klub nomi ma'lum. Xabaringiz bormi, deding Real klubi himoyachisi Sergio Ramosning ketishini rasman e'lon qildi. Xabar berib o'tganimizdek, ispaniyalik futbolchini sotib olishga Manchester City, Manchester United va PSG qiziqish bildirmoqda. Ammo aynan shaharliklar futbolchi uchun kurashda favorit. So'nggi bir necha hafta ichida Ramos Manchester City bilan shartnoma borasida muzokara olib bormoqda. Qayd etilishicha, Sergio yangi jamoasida kamida 12 million yevro ishlab olmoqchi. Eslatib o'tamiz, kommentariyada yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Himoyachi Rafael Varan Realda o'ynashni davom ettirish mumkin. Futbolchi shartnomasini o'zgartirishga yaqin turibdi. Bu haqda jurnalist Nikola Skira Twitter'da xabar bermoqda. 28 yoshli futbolchining amaldagi shartnomasi 2022-yilning yozida yakuniga yetadi. Jurnalistning so'zlariga ko'ra, tomonlar amaldagi muddatni uzaytirish to'g'risida kelishib olishgan. Oldinroq Real Manchester United qiziqish bildirayotgan Varan bilan xayrlashish haqida xabar berilgandi. O'tgan mavsumda fransiyalik himoyachi La Liganing 31 ta uchrashuvida qatnashdi va 2 ta gol urdi. Ramos ertami kechmi qaytib kelaman. Realdan ketayotgan Sergio Ramos Madrid klubi bilan xayrlashish marosimida so'zga chiqdi. Men bilan bo'lganlarning barchasiga rahmat. Men klubga va prezidentga, murabbiylar va klub xodimlariga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Men hozir sizlarga qarab turib o'z hissiyotlarimni jilovlay olmayapman. Muxlislarga ham rahmat aytmoqchiman. Men barchangiz bilan bu yerda Santiago Bernabeu'da xayrlashmoqdaman, ammo siz doim mening yuragimda bo'lasiz. Hayotimdagi noyob bosqich yakunlanmoqda, menda endi bunday narsa bo'lmaydi. Men o'zimni eng yaxshi darajamni namoyish etishni va yana bir nechta sovrinlarni yutishni davom ettirmoqchiman. Barchangizga katta rahmat, men xayrlashishni afzal ko'raman, chunki ertami kechmi qaytib kelaman, deydi Ramos. Inter PSG'ning yog'li taklifini ham rad etdi. PSG Inter himoyasi Ashraf Hakimi transferi bo'yicha so'nggi taklif bilan chiqdi. Bu haqda Italiya ommaviy axborot vositalari xabar bermoqda. Manbaga ko'ra, parijliklar Hakimi uchun 60 million yevro to'lashga tayyor va tovon puli miqdorini oshirmoqchi emas. O'z navbatida Inter Hakimi uchun 75 million yevro talab qilmoqda. Tomonlar o'rtasidagi muzokaralar muvaffaqiyatsiz yakunlanish arafasida. Hozirda Hakimi uchun asosiy da'vogar Londonning Chelsea klubi ekanligini ham qo'shimcha qilamiz. Ammo Chempionlar Ligasi g'olibi hali Marokash yulduzining transferi bo'yicha rasmiy so'rovlar bilan murojaat qilgani yo'q. De Bruyne safga qaytdi. Yarim himoyachi Kevin De Bruyne Belgiya terma jamoasiga kelasi bahslarda yordam berishga tayyor. Bu haqda bosh murabbiy Roberto Martinez ma'lum qildi. De Bruyne bilan hamma narsa oddiy, u sog'lom va o'ynashga tayyor. O'yinda maydonda istaganicha vaqt sarflashi mumkin. Uning tiklanish jarayonidan mamnunman. Xuddi shu narsa Axel Witselga ham tegishli. Keyingi 2-3 uchrashuvda optimal tarkib bilan yaqinlashmoqchimiz, deya ta'kidladi Martinez. Bugun belgiyaliklar Daniya terma jamoasi bilan o'ynaydi. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan soat 21:00 da boshlanadi. Realning yangi sardori kim bo'lishi e'lon qilindi. Real himoyachisi Sergio Ramos 16 yillik faoliyatidan so'ng klubni tark etdi. Marca nashri tarqatgan xabarga ko'ra, klubning yangi sardori Marcelo bo'ladi. Jamoaning vitse-sardori vazifasi esa qo'shimcha Karim Benzema va himoyachi Rafael Varanga topshiriladi. Shu tariqa Marcelo so'nggi 117 yil ichida Real sardoriga aylangan ilk xorijlik futbolchiga aylanadi. 1904-yilda Gvatemalik Federico Revieta Madrid sardori sifatida to'p tepgan edi. Ozil Ramosning Realdan ketishiga izoh bildirdi. Hozirda Fenerbahçe'de o'ynayotgan Real sobiq futbolchisi Mesut Ozil Sergio Ramosning qirollik klubidan ketishiga izoh bildirdi. Afsona klubni tark etmoqda. Faoliyatini keyingi bosqichida barcha yaxshi tilaklarni tilayman.
Men hali ham Realda birga o'tkazgan vaqtimizni qattiq hayajon bilan eslayman deb yozdi futbolchi Twitter sahifasida. Eslatib bilamiz, Ramos shartnoma yakunlanishi sabab Ispan grandidan ketdi. U 2005-yildan beri klubda o'ynayotgandi. Serxioning faoliyatini davom ettirish variantlari orasida PSG va Manchester klublari bor. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.